Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Sel toshqinlari gidrologiyasi fanidan 6-amaliy mashg'ulotimiz yomg'irlarning hisobiy ko'rsatkichlarini o'rganish deb nomlanadi. Ma'lumki, atmosfera yog'inlari oqim hosil qiladigan hamda oqim hosil qilmaydigan turlarga ajratiladi. Ushbu turlar yomg'irlarning jadalligiga, davomiyligiga, hosil bo'lgan oqimning bug'lanishiga va havzadagi tuproq gruntlarining suv yutish qobiliyatiga hamda havzada mavjud yoriqlar va kichik chuqurliklarda yo'qotiladigan miqdorlarga ham bog'liqdir. Bu amaliy mashg'ulotni bajarishimiz uchun bizaga quyidagi ma'lumotlar berilgan. Birinchisi, Farg'ona vodiysidagi 5 bo'z adrida kuzatilgan yomg'irlarning o'rtacha jadalligi va uning davomiyligi. Ikkinchisi, Andijon metrostansiyasida kuzatilgan yomg'irlarning haqiqiy va hisoblangan qiymatlari. Uchinchisi, yomg'ir tomchilarining tezligi hamda tomchilarning o'rtacha diametrlari haqidagi ma'lumotlar berilgan. Ushbu ma'lumotlar asosida quyidagilarni bajarish ko'zda tutilgan. Birinchisi, Farg'ona vodiysidagi 5 bo'z adrida kuzatilgan yomg'irlarning o'rtacha jadalligi bilan yomg'ir davomiyligi orasidagi bog'lanish grafigi o'rganilsin. Ikkinchisi, Andijon meteostansiyasida kuzatilgan yomg'ir davomiyligining hisoblangan va haqiqiy qiymatlari orasidagi bog'lanish grafigi o'rganilsin. Uchinchisi, G'arbiy Tyanshan tog' oldi hududlarida aniqlangan yomg'ir tomchilarining tezligi bilan tomchilar diametrlari orasidagi bog'lanish grafigi o'rganilsin. Hamda ushbu bog'lanish grafiklarining korrelatsiya koeffitsiyenti aniqlansin, ma'lumotlar keltirilgan. Ishni bajarish tartibi quyidagicha bo'ladi. Farg'ona birinchisi, Farg'ona vodiysidagi 5 bo'z adrida kuzatilgan yomg'irning o'rtacha jadalligi bilan yomg'ir davomiyligi orasidagi bog'lanish grafigini chizish. Ushbu bog'lanish grafigini chizish uchun yuqorida berilgan ma'lumotdan nusxa olamiz hamda ushbu nusxani Excel faylga joylashtiramiz. Excel faylga joylashtirganimizdan keyin quyidagi ishlar tartibi bajariladi. E'tibor berib qarashlaringizni so'raymiz. Stavka buyrug'ini ichida demak to'chishnini tanlaymiz. Hani grafigimiz paydo bo'ldi. Grafikdagi Y va X o'qlarini bevosita qo'yib olamiz. Ushbu bog'lanish grafigini Dabavit liniya trendi buyrug'i asosida demak tutashtiramiz hamda uni tenglamasi hamda korrelatsiya koeffitsiyenti demak mana bu yerda berilgan kvadrat ildiz ostida. Buni demak kvadrat ildiz ostidan chiqarib olishni ham hozir ko'rsatib o'taman. Mana bu yerdan demak to'g'rilab olamiz. Demak bu yerda yomg'irlarni qiymatini qo'yamiz. Keyingisi demak x o'qimizga vaqtni davomiyligini haqidagi ma'lumotlar qo'yiladi. Mana hurmatli talabalar, ushbu bog'lanish grafigimizdan nusxa olib, biz bajaradigan Word faylga ko'chirib qo'yishingiz mumkin. Shuningdek, bu yerda demak korrelatsiya koeffitsiyentini kvadrat ildiz ostidan chiqarish uchun barobar tugmasini qo'yasiz hamda coring deb yozsangiz, yana chiqadi. Coring kvadrat ostida 0.986. Mana demak 0.993 ga teng bo'ldi korrelatsiya koeffitsiyenti. Ushbu qiymatdan kopiya olamiz va bajaradigan ishimizni davomidan joylashtiramiz. Mana joylashtirildi, hurmatli talabalar, 0.986. Demak buni chiqazdik, 0.993 qiymatga ega bo'ldi. Demak, keyingi qiladigan ishimiz ushbu bog'lanish grafigini tenglamasi hamda korrelatsiya koeffitsiyentini quyidagi jadvalga jamlaymiz. Yana qo'yirdik. Bu yerda demak Y o'qimizda I hamda X o'qimizda esa T qiymat berilgan qiymatlar joylashtiriladi. Korrelatsiya koeffitsiyentimiz esa 0.993 ga teng bo'ldi. Demak, bu yerda qolgan ikkita bog'lanish ham xuddi shu tartibda bajariladi. Ikkinchisi demak Andijon metrostansiyasida kuzatilgan yomg'ir davomiyligining haqiqiy va hisoblangan qiymatlari orasidagi bog'lanish grafigini chizish hamda korrelatsiya koeffitsiyentlari mana ushbu grafik yuqoridagi kabi chiziladi. 0.92 demak kvadrat ildiz ostiga chiqazamiz hamda ushbu tenglamani jadvalga joyladik. Buni ko'rinib turibdi. Keyingi 3-chi ishimizda ham demak yomg'ir tezligi bilan uni diametr orasidagi bog'lanishi ko'rinib turibdi. Barcha bog'lanishlarimiz 0.9 dan ziyod, demak ushbu bog'lanishlar gidrologik hisoblashlarga qo'yilgan talablarga to'liq javob beradi. Hurmatli talabalar, bog'lanish grafigida qaysi
liniyani tanlash, chiziqni tanlash bu o'zlaringiz ixtiyorlaringizga bog'liq. Mana bu yerdan ko'rinib turibdi, haqiqatdan ham yomg'irli diametr oshgan sayin uni tezligi ham mos ravishda ortib bormoqda. Demak, bu yerdan keyingi o'rganadigan bu yerda yo'q diametrlarimizni ham o'rganishimiz mumkin. Masalan, diametr 6 mm yomg'ir o'rtacha 9,5 santimetr sekundda harakatlanishi ko'rinib turibdi. Yoki bo'lmasa 5,5 mm'lik yomg'irimiz 9,2 santimetr sekundda harakatlanadi. Yoki 3,5 mm'lik diametrdagi yomg'irimiz 7,5-7,6 oraliqdagi santimetr sekundlarda harakatlanishi aniqlanib bo'ldi. Hurmatli talabalar, ushbu ishlar bajarib bo'lganingizdan keyin bajarilgan ishning tahliliy bayonnomasini tuzishda olingan natijalar, korrelyatsiya koeffitsientlari, ularni aniqlash usullari haqida to'liq va batafsil ma'lumot yozib o'tishingizni so'rayman hamda ushbu talabalarga quyidagi tartibda variantlar taqdim etiladi. Ushbu variantlar, masalan, ishlanish tartibi, demak, o'zimizda sayt ushbu fanga ochilgan saytda qo'yilgan, ana o'sha yerdan olishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Qo'shimcha savollar tug'iladigan bo'lsa, demak, bevosita murojaat etishingiz mumkin.